To'yni o'tkazdik, ukajon. Ha, Maza qilib ужин qilaylik. Haqiqatdan ham, aka, zo'r joyga olib boring. Zo'r joy bor ekan, olib boraman. Maza qilaylik. Ketdik. Yana oltin baliq. Yana besh barmoq, aka. Kalsiy sho'rva ichamiz, ukajon. Iliklar baquvvat bo'lib yuradi. Yana yangilik, aka. Yangilik, ukajon. Ketdik. Jonimdan keldi, aka. Bu kalsiy sho'rvani ichmas, dunyo emas, ukajon. Bo'ldi, aka, qani tatib ko'ramiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman. Suvagini ham yesa bo'lar ekan. Mazza. Qo'y, ukajon, olib qo'y. Jigarlar, mana kalsiy sho'rvani o'zinglar ko'rdinglar. Mazasiga o'ta ham gap yo'q. Har doimgi gap, kelasizlar, ichasizlar, maza qilasizlar. Hozir baquvvat. Endi nima qilish kerak? Просто shuni endi ishlatish kerak.